Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Sirli Olam kanali. Agar siz kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying va videolarimiz yoqsa, like tugmasini bosishni ham unutmang. Videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman. Bizdan uzoqlashmang. İkinci Jahon Urushi boshlanishidan oldin Germaniya Avstriyani anshulyut qildi, ya'ni bosib oldi, o'ziga qo'shib oldi. Bundan keyin esa Chexoslovakiyaning Sudet viloyati ham nemis millatiga mansub kishilar bo'lganligi sababli 1938-yil 29-sentyabr kuni Myunxenda rasmiylashtiriladi va shu zaylda Yevropani bosib olish davom etadi. Myunxen kelishuvidan keyin ikkita frontda urush olib borishni istamagan Germaniya SSR bilan manfaatlari vaqtincha mos tushdi. Bu 1939-yil 23-avgustdagi 10 yil muddatga o'zaro urush qilmaslik to'g'risidagi Sovet-German paktining imzolanishiga olib keldi. Bu tarixga Molotov-Ribbentrop pakti nomi bilan kirdi. 1939-yil 1-sentyabrda Germaniya Polshaga bostirib kirishi bilan 2-jahon urushi boshlandi va 1945-yil 2-sentyabrgacha davom etdi. Polshaga yordam berishni va'da qilgan Buyuk Britaniya va Fransiya 3-sentyabr kuni Germaniyaga qarshi urush e'lon qildi. 1939-1940-yillarda Sovet-Fin urushi bo'lib o'tdi. Ammo tezkor g'alaba qilish va Finlandiyani qaram davlatga aylantirish rejasi amalga oshmadi. SSR tajovuzkor davlat sifatida Millatlar Ligasi tarkibidan chiqarildi. 1940-yil martida SSR Finlandiya bilan sulh tuzishga majbur bo'ldi. 1940-yil sentyabrida Germaniya, Yaponiya va Italiya o'rtasida harbiy hamkorlik to'g'risida kelishuv Ushlar pakti imzolandi. Tez orada bu paktga Vengriya, Ruminiya, Slovakiya, Bulgariya ham qo'shildi. Germaniya bilan SSR o'rtasida urush muqarrar bo'lib turar edi. Gitler SSRni shiddat bilan tormor qilishni ko'zda tutadigan Barbarossa rejasini tasdiqladi. 1941-yil 22-iyunda Germaniya SSRga bostirib kirdi. Germaniyaning hujumi SSR uchun kutilmaganda yuz berganligi sababli Yosif Stalinning eng yirik xatolaridan biri bo'ldi. Urushning to'satdan boshlanishi shunga olib keldiki, Sovet aviatsiyasining katta qismi havoda ko'tarilishga ulgurmasdan aerodromlarda yo'q qilindi. Germaniya SSRga hujum boshlashi bilan Buyuk Britaniya bosh vaziri Winston Churchill va AQSh prezidenti Franklin Delano Roosevelt Sovetlar bilan birdamligini e'lon qildi. 1941-yil avgustida AQSh va Buyuk Britaniya urush payti va undan keyingi hamkorlik tamoyillari to'g'risida deklaratsiyani Atlantik xartiyasi nomi bilan imzoladi. SSR 1941-yil sentyabr oyida Atlantik xartiyasining asosiy tamoyillarini qabul qildi. Tinch okeanda Yaponiya boshlagan jangovar harakatlar AQShning urushga qo'shilishini va anti-Gitler koalitsiyasining batamom shakllanishini tezlashtirdi. 1941-yil dekabrda nemis qo'shinlari Moskva ostonalarida jangni boy berdi va urushdagi dastlabki jiddiy mag'lubiyatga uchradi. 1942-yil noyabrda Sovet qo'shinlari Stalingrad ostonalarida qarshi hujumga o'tib, Volgaga chiqqan Germaniya qo'shinlarining katta guruhini 22-ta diviziyani qurshab olib, tormor qildi. 1943-yilda fevralda qurshovdagi nemis qo'shinlari taslim bo'ldi. 1943-yil may oyida Italiya German qo'shinlari Afrikadan to'liq quvib chiqishga erishildi va 1944-yilda Sovet Ittifoqi o'z hududini to'liq ozod qildi. Sovet qo'shinlari Sharqiy Yevropaga kirib keldi.
1944 yıl ittifakçılar Fransiyanın şimali garbiga koşun çürüp Fransiya ve Belgiyanı azat kıldı. Uruş Germaniyanın öz hudutları geçe yetip geldi. Faşizmge karşı kuraşta İtalyan German koşullar tamamından zahd etilgen hudutlarda milli vatanparvar kuşlar payda buldu. Bunlar azat Fransiya karşılık hareketinin başçısı General Charles de Gaulle. Yugoslavya devletinde ise Josip Broz Tito başçılığındaki azatlık hareketi katta rol oynadı. 1945 yıl 16 aprel'den 2 maygacı Berlin astanasında əmelge aşırılıb, şu vaxt içinde 3. Reich'nin paytaxtı orap alındı ve şturm bilen zəbt edildi. Reichstag üstüde Sovetlerinin kızıl bayrağı örnetildi. 1945 yıl 8 may günü Ali Başkomandan Orunbasarı Zhukov Sovet İttifakı namıdan Germaniyanın sözsüz təslim bo'lganligi to'g'risidagi aktni imzoladi ve 9 may günü SSRda G'alaba kuni deb e'lon qilindi. İkinci Jahon Urushi davrida SSR, AQSh, Buyuk Britaniya davlatlari ishtirokida 3 konferensiya bo'lib o'tdi. Bular birinchi konferensiya Tehron konferensiyasi 1943 yil, Qrim Yalta konferensiyasi 1945 yil fevralida, 3 konferensiya Potsdam 1945 yil iyul-avgust aylarida bo'lib o'tdi. İkinci Jahon Urushi oxirida dünyadaki birinci atom bombası yeryüzüde sınav görüldü. Bu atom bomba AQSh tarafından 1945 yıl 6 avgust günü Japonya'nın Hiroshima ve 9 avgust Nagasaki şehirlerine atom bombaları taşlandı. Atom bombalar portlaş neticesinde asosan tinch aholi halok bo'ldi. 1945 yıl Sovet İttifakı Japonya'ya karşı urushga kirdi. 1945 yılın 2 sentyabr günü Japonya sözsüz taslim bo'lishi bilan pakt imzolanadi ve şu bilan 2 jahon urushi tugadi. 2 jahon urushi 6 yıl devam etti ve bu urushda 110 milyon adam seferber edildi. 60-65 milyon adam ise vefat etti. Eğer sizga videomuz yoqqan bo'lsa kanalımızga a'zo bo'ling. Fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyalarda qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.